İnsanı nima buzadi, aytdim. Mana Amerika, Gollivud o'zini pornografik kinolarni Xitoyga qanaqa qilib olib kirgan. Biz buni xalqaro iqtisodiy muzokaralar degan fan o'tlay diplomatiyada 6 oy o'rganganmiz, xalqlar bilan qanaqa gaplashish. O'shanda o'tganmiz, keys bo'lgan, juda kuchli keys. Kelgan Gollivud kinolarini o'tkaza olmay qaytib ketavergan. Kakaz Mao Zedong davrlari, konkret diktator juda qattiq paytlari kelgan. Biz mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi deb qaytaravergan. Chunki Amerikan kinolari nasiliya, u behayolik, bir tupizm, bir tenga qimmat haligi nima deydi? Ongsiz insonlar qiladigan narsalarni keys qilib kino ishlab yuribdi. Bizga to'g'ri kelmaydi deb qaytaravergan, qaytaravergan oxir aytadi bittasi. Men o'tkazib kelaman dedi. Men o'tkazib kelaman. Yo'q, shunchasi o'tkaza olmadi dedi. Menga bitta rolni berib ko'rinib bo'ldi. Keladi-da shu o'tkazib keladi. Qanaqa o'tkazgan desa, unda keladi. Gollivud kinolarini olib keldik, Xitoyga bir kirgizmoqchimiz, ko'rsatmoqchimiz xalqqa desa, hammaga aytadi, gapini aytadi. Sizlar Amerikada kinolaring nasiliya bor, taligi bir tupizm, bir pornografiya shunaqa shunday yomon narsalar ko'rsatasiz. Bizni kommunizm siyosatiga qarshi bizni yoshlarimiz buzadi bu deydi. Muzokarada bitta hitrlik bor. U odam shuni ishlatgan. To'ppa to'g'ri aytdingizda boshlagan gapni. To'ppa to'g'ri aytdingiz. Bizni kinolar tan olganda bu muzokarada bir qadam orqaga, 8 qadam oldinga degan narsa bor. Inshaalloh bu haqda praktikum o'tib qolsa gaplasharmiz, yana bilmam. U qarshi argument kutib turibdi-yu. To'ppa to'g'ri aytdingiz, orqaga tisarlayapti. Keyin saragan. To'g'ri, bizda shunaqa, shunaqa, shunaqa. Biz shunchaki Xitoy xalqiga ko'rsatib qo'ygan, qo'ymoqchimiz Amerika qanaqa buzilib ketganini. Amerika yoshlarini ko'rib, o'zida milliy g'urur shakllansin. Mana bizda shuncha tinchlik, siyosat hammasi zo'r, u yoqda daddalasi chiqyapti. Shuni shukronalik hissi bo'lsin Xitoyda ham. Buda bir sizlarga yordam bo'ladi desa. Ey, shunaqa demaysizlarmi? Olib kiraveringlar dedi. Olib kirgan, ne buzilgan yoshlar. Sababi bularda birinchi bilasiz nima degan fikr paydo bo'ladi. Million konsertini bir oxirida bitta gap aytdi. Nima 20 yillik bergan tarbiyani 2 soatda buzib qo'yadi o'ylaysizmi? Buzib qo'yadi. Buzib qo'yadi. Sababi bitta fikr kifoya qiladi. Qissa bo'lar ekan degan. Mana shunaqa ishni qissa bo'lar ekan.